Kayırdansız. Navoiy viloyati. Navoiy viloyatidan. Qachondan beri ushbu davlat raqam belgisini o'zgartirib harakat qilasiz? Eslolmayman. Aniqini eslolmayman. Aniqini eslolmaysiz? Kirakashlik bilan shug'ullanasizmi? Yo'q, yo'q. Savdo qilaman. Kiyim-kechak olib. Kiyim-kechak o'rtasiz. Biz hozir aniqlayapti yo'l patrul xizmati xodimlari mana yer turibdi qarang. Biz o'sha ma'muriy bazadan tekshirib ko'rganimizda salkam 13 millionga yaqin qarzdorlik chiqdi. Ya'ni siz tezlikni oshirgan, sizga tegishli bo'lgan transport vositasi aynan davlat raqam belgisini o'zgartirgan, to'g'rimi? Lekin bu davlat raqam belgisi kimga tegishli bo'lyapti? Ya'ni Damas rusumli transport vositasiga tegishli davlat raqam belgisini o'zgartirgansiz. To'g'rimi? To'g'ri. Nima uchun deganingiz? Uzr so'rayman, hammasini o'zim to'layman. Uni to'lashingiz aniq. Lekin siz boshqa bir fuqaroga jabr yetkazyapsizki, to'g'rimi? Bundan tashqari hayotingiz xavf ostiga qo'y, mana necha marta tezlik oshirgansiz. Demak, 70 tezlik belgilangan joyda 130-140 km tezlikda harakatlangansiz. Bir xato qildimda qaytib qilmayman bu ishni. Boshqaga taklif ham qilmayman.